assalomu alaykum yana man studiyada ismim rustam qoriyev har doimgidek ingliz tilini darslarni sizlar bilan eng oson usullar bilan o'tishga harakat qilamiz va eslatib o'taman ekranga yaqinroq o'tirib telefoningizni o'chirib qo'yib barcha distraktorlar ya'ni sizga xalaqit beradigan narsalarni o'chirib imkon qadar eshikni yopib 20 daqiqa ya'ni 20 minut ichida man bilan birga bo'lishinglarni xohlayman ha. chunki fokus bitta narsaga qaratilsa man o'ylaymanki darslar ham darsdan aynan maqsad ham hosil bo'ladi bugungi darsimiz davomi o'laroq tubiy fe'llarni savollarni ko'rib chiqamiz unda ketdik va albatta unutmang ikki xil ruchka va daftar eng asosiy narsalarni qizil ruchka bilan va qolganlarni esa ko'k ruchkalar bilan qog'ozga yozib olamiz daftarlarga yozib olamiz unda ketdik ikkinchi dars m is r so'roq shaklidagi oldingi safar demaymiz, affirmative daray gaplarni o'tgan bo'lsak bu safar esa savol shakllarini o'tamiz ikkinchi dars demak savol shaklida ham o'sha o'sha tanishtirib o'tganimdek kishilik olmoshlari ya'ni i men I, men he, she it ga nisbatan is va we you they ga nisbatan ko'plik kishilik olmoshlariga nisbatan esa atigi uch xil to beimiz bor edi To be fe'lining savol shakli shunchaki biz to be'larni subjectlardan oldin keltiramiz yani am I? Am I? menmi degan ya'ni ma'noni beradi is he? o'g'il bolaga nisbatan ya'ni is she qiz bola uchinchi shaxsga nisbatan is it Narsa narsaga nisbatan are we bizlar are you Sen yoki sizlar are they ular faqat farqi darak gaplardan affirmative gaplardan farqi ularni ya'ni subjectlardan oldin kelishi har doim savol gap tuzmoqchi bo'lsangiz to tubiylar shunchaki kishilik olmoshlardan oldin keladi keling ularni bir necha namunalarda qulayroq e, bo'lishi uchun va tushunarliroq bo'lishi uchun sizlar bilan ko'rib chiqamiz va albatta yozib olishni unutmang davom etamiz demak example example degan namuna degani birinchi namuna ko'rib turganingizdek to be katta harfda va sabjektdan oldin kelyapti Subject bu i ya'ni kishilik olmoshlari gapni egasi I. men gapni egasiman am i late late degani demak bu gap bo'laklaridan sifat sifat degani ajeti degani am i late men kech qoldimmi javob qanday bo'ladi no You are on time. yo'q siz vaqtida keldingiz on time degani vaqtida degani xohlasangiz yes you are desangiz ham bo'lar edi ya'ni ha sen kech qolding degan ma'noda Demak, so savol am i late men kech qoldimmi? no you are on time. vaqtida kelding keyingisi esa are your shoes new? sening tuflilaring yangimi no they aren't yo'q yangi emas keyingisi Exercise. Make question with these words. ya'ni make degani yasamoq shu uh, so'zlar bilan savollarni tuzing is va are ya'ni bizda ikki xil to be hozir ishlatilyapti is uchinchi shaxs olmoshlarga kishilik olmoshlariga va are to'ppa to'g'ri ko'pliklarga ya'ni shu yerda sizlarga vaqt beraman uh, videoni pauza qiling va kam back again the sentence, exact sentence. exact ya'ni harakat qilasizlar tubilarni to'g'ri o'ringa qo'yib savol tuzishga va javoblarni birgalikda videoni pauza qilganingizdan keyin qo'yganingizdan keyin tekshirib chiqamiz unda ketdik xo'sh javoblarni yozib olgan bo'lsangiz keling birgalikda ularni tekshirib chiqamiz is your mother at home? onangiz mi? ikkinchisi are your parents well? ota onangiz yaxshimi demak asosan are your parents well savoli ularni ahvolini so'rash uchun ishlatiladi ya'ni well bu yerda de yaxshimi degan ma'noda kelyapti ya'ni are your parents well umumiy ma'noda m savolini beryapti ya'ni shunaqami savol nima turdan bo'lishdan qat'i nazar nima ma'noni anglashdan qat'i nazar m ma'nosini beradi Are your parents well ular yaxshimi is your mother at home? ular uydami yoki u uydami onangiz uydami degan ma'noni beryapti va shu yerda ahamiyat beradigan narsangiz ya'ni birinchi savolda nimaga ko'proq talabalar xato qiladi ko'p man o'zimni talabalarim ham statistika bo'yicha aynan shu yerda boshlanayotganda ya'ni ingliz tilini o'rganayotganda xato qiladi ular qaysilar ya'ni izni tubini undan keyingi kelayotgan egalik olmoshlariga qarab qo'yilishi ya'ni is your ya'ni yor ular youga adashtirishadi ya'ni ni seningni senga adashtirishadi sen sen degan so'zga adashtirishdi ya'ni yu sen yoki sizlar yor sening lekin bizlar izni yordan keyingi kelayotgan nounga qarab qo'yamiz ya'ni is your mother at home. mother bu kishilik uchinchi shaxs olmoshi She bo'ladi pono ya'ni kishilik olmoshlarda she. gapni egasi your emas yordan keyin ergashib kelayotgan noun Is your mother at home demak onang uydami onangiz uydami demak o'shanga ham i kelyapti nega ikkinchisida ar kelyapti chunki parents ko'plikda parentdan keyin s kelyapti ota onangiz demak dadangiz va onangiz lar qo'shimchasi o'shanga ham ko'plikda ar bo'lyapti umid qilamanki juda yaxshi tushundingiz unda ruxsat bersangiz keyingi slaydga olaman Write short answers. ya'ni write degani yozmoq Write. har doim kitobda write yozug'ini ko'rsangiz ya'ni fe'lini ko'rsangiz to'g'ri to'g'ri to'g'riloq qilib aytganda yozgin degan buyruqni beradi ya'ni fe'llarni o'zi keladigan bo'lsa imperative buyruq gap bo'lib keladi Write short answers. qisqa qisqa javoblarni yozing qisqa javoblar o'zi har doim m savoliga shunaqa shunaqami savoliga bizda har doim nechta xil javob bo'ladi uch xil emas ikki xil bo'ladi ha va yo'q misol uchun sen xursandmisan sen xursandsanmi ha yoki yo'q demak bu yerda ham xuddi shunday yes i am no he isn't va boshqa namunalar demak birinchi namunada are you o'qishga harakat qilamiz qanday o'qiysiz buni are you xori emas balkim th h kelsa f f chuchusi demak tillarni talikka qo'yib tovush chiqaramiz ya'ni f billa f thursty are you thirsty are you thirsty qaytaramiz are you thirsty sen chanqadingmi 30 emas chunki 30 uh, sonini boshi ham xuddi shunday Uh, boshlanadi ya'ni gacha xuddi shunday thirty bo'lsa o'ttiz thirsty bo'lsa chanqagan adashtirmaymiz siz chanqadingizmi unda suv ichib oling keyingisi no i'm not yo'q men chanqamadim chanqamadim lekin man chanqadim chunki sizlar bilan dars o'tyapman odam qancha ko'p gapirsa shuncha I'm, i'm thirsty whats your name eng ommaviy savol ismingiz nima what's your name javobi What's her name ismingiz nima my name is rustam What's your name? my name is rustam ko'rdinglar rustam are you married uylanganmisan qiz bolaga nisbatan turmush qurganmisan Are you married uylanganmisiz no i'm single yo'q men bo'ydoqman men uylanganman i'm married how old are you how old are you va ko'pgina adashadigan savollar shu yerda aytib keting how old are you desa demak yoshingiz nechida how are you ahvollaringiz qanday shunga adashmang ya'ni old degani qari degan o'z ma'noni beradi how old qanchalik qarisiz degan ma'noni beryapti endi siz savol berayotganda o'zbek tilida qanchalik qarisiz demaysiz how old are you umumiy ma'nosi ya'ni yoshingiz nechida how old are you imthirty three years old 33 years old yoki iam thirty three desangiz ham bo'ladi shunchaki years oldde aytmasangiz ham bo'ladi are you a student talabamisiz yes i am ha men talabaman shuning bilan bugungi darsimiz o'z nihoyasiga yetdi va uyga vazifalar aynan o'zingiz haqida savollar berasiz nafaqat o'zingiz haqingizda opangiz singlingiz adangiz oyingiz va oilada nechta inson bo'lsa hamma shu savollarni ya'ni berib chiqsangiz bo'ladi hattoki o'rtoqlaringizga ham berib chiqsangiz bo'ladi va javoblarni harakat qilasiz yozib va ularni youtube sahifamizga imkon qadar rasmga olib javoblarni skrinshot qilib uni tashlasangiz biz harakat qilamiz ularni qanchalik to'g'ri va noto'g'riligiga feedbacklar berishga keyingi darslarda qiziqarli darslarda ko'rishguncha Salamat purim, bye bye and see you next class.